Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari, assalomu alaykum hurmatli aka ukalar, yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? Hurmatli muhtaram prezidentimiz Shavkat Miromonovich, Shavkat Miromonovich, sizdan bitta iltimosim, mani yana meni o'zim yashab turgan hovlim, yer uchastkam, короче, mani yer uchastka hovlim, mani yerga mani setkalarni mana o'qib ketuvdimda, mani setkani mani yerga mani o'rinlari ham bor, mani setkalarimni xeyli buzib taylab bu Mallayev Shavkat o'g'li Eshtemirov Shuhrat, короче, kelini Sayyora, короче, xullas keldi mani bugun u bugun mani mayda 14 sanasi, короче, mani xullas mani keldi, xullas janjal qilib, shantaj qilib, mana shu meni yer maydonimga, mani yer uchastkamga, короче, o'z boshimchalik bilan noqonuniy xullas egalik qilmoqchi bo'lyapti. Meni yer uchastkam, короче, noqonuniy yo'l bilan egalik qilmoqchi bo'lyapti. Bilmayman endi, muhtaram prezident Shavkat Miromonovich, sizdan iltimosim shuki, bu yerga sizdan boshqa, yo bo'lmasa o'sha sizni komandangizdan boshqa, to'g'risi, boshqa hech qanaqangi bironta tashkilot yo bo'lmasa o'sha bironta Qashqadaryoda bironta tashkilot, hokim bo'lsin, misol prokuror bo'lsin, ichki ishlar bo'lsin, bilmayman, mani murojaatlarimni hech qanday oqibatsiz qoldiryapti, hech qanday natija bo'lmayapti murojaatlarimga. Muhtaram prezident, meni hovlim, mana yashab turgan uyim. Yaqinroq ko'rsataman. Ha. Mana ana issiqxonam. O'zim ikkinchi guruh nogironiman. To'g'risi, sizdan, muhtaram prezident Shavkat Miromonovich, sizdan iltimosim, muhtaram Saida Mirziyoyeva, sizdan iltimos, muhtarama Senat raisasi Tanzila Norboyeva, sizdan ham iltimosim shuki, mana bu meni uyim, mana bu meni uyim. Hurmatli bosh prokurorimiz, general prokuror Nig'matullo Yo'ldoshevich, Respublika bosh prokuraturadagi shu azizlar, sizlardan iltimos, mana bu meni uyim, mani yashab turgan xonadonim meni, mani yoshirmayman, mana farzandlarim. Xullas, mani ko'rib turibsizlar, mani farzandlarim, mani yashab turgan uyim, mana shu sharoitdaman. Xullas, bu yerga hozir kelyapti. Xullas, Eshtemir Shuhrat, xullas Mallayev Shavkat, keyin kelini Sayyora, keyin Shuhratni qayna akalari, xullas kelyaptida, man ya bosim, man 17 martdan beri shu bosim, tazyiqlar qilib kelyapti. Man dehqonchilik qilganman o'zim, to'g'risi harakat qilyapman. Nima uchun? Chunki harakatim shuki, nasib bo'lsa, shu shuni orqasidan, shu limonchilikni orqasidan anavi qilmoqchi edim. Lekin tinchlik yo'qda. Muhtaram prezident Shavkat Miromonovich, men sizni otamdan yaxshi ko'raman, to'g'risi. Keyin Ichki ishlar vazirligiga ham iltimosim shuki, shu bizlarni xavfsizligimizni, oilamni, farzandlarimni, oilam Hasanova Gulmirani, Mamat Firdavsni Keyin Saidani, meni Mamat Feliksman, men o'zim Mamat Feliksni va turmush o'rtog'im Hasanova Gulmirani o'z panohida saqlab, shu asrab avaylashingizda o'sha meni uyimga bostirib kelgan o'sha Mallayev Shavkat, короче, yana undan tashqari Eshtemirov Shuhrat Shavkatni o'g'li, qaynilari, profilaktika inspektori Jumayev Raufam ular tarafida, keyin Po'rmonov Abror ular taraf mahalla raisi, короче. Xullas, keyin Abdurahimov Sayyora ham ular tarafga. Muhtaram prezident, sizdan iltimosim, muhtaram prokurorimiz Saida opamiz, muhtaram prezidentimiz, muhtaram shu Ichki ishlar vazirligidagi prezident administraturadan akalarimiz, opalarimizga ham iltimos qilaman. Azizlar, xullas, sizlardan iltimosim shuki, menga yordam bermasalaring bo'lmaydi. Men Qashqadaryo viloyati Qamashi tumani Qorabog' MFIda yashayman, 198-uyda. Xullas, mana shunaqa, mana shu 2025-yil 17-martdan boshlab mana shunaqangi, mana hozir 2025 14 may. Xullas, mana shunga shu qadar, shu yergacha mana shunaqa bosimlar, mana mahalla raisi Davronov Abror tomonidan, profilaktika inspektori Jumayev Rauf tomonidan mana shunaqangi ta'zih bosimlar. To'g'ri, man kecha Qamashi tuman hokimligiga ariza bilan murojaat qildim shu masala bo'yicha. Kecha Qamashi tumani o'sha prokuror o'rinbosariga ariza bilan murojaat qildim, lekin natija bo'lmayapti. Muhtaram prezidentimiz Shavkat Miromonovich, muhtaram Senat raisasi Tanzila Norboyeva, muhtaram prezident o'sha o'rinbosari Saida opamiz, sizdan iltimos, o'sha general prokuror Nig'matullo Yo'ldoshev, general prokuraturada ishlaydigan akalarimiz, opalarimiz, sizlardan iltimos, Ichki ishlar vazirligidan ishlaydigan akalarimiz, opalarimiz, sizlardan ham iltimos, mana shu mani oilamni xavfsizligini, tinchligini o'sha zo'ravon shaxslarga nisbatan, o'sha mahalla raisi Davronov Abrorga nisbatan, profilaktika inspektori Jumayev Raufga nisbatan, o'sha qo'shni Mallayev Shavkatga nisbatan, Ishtemirov Shuhratga nisbatan, keyin o'sha Abdurahimov Sayyoraga nisbatan va akalarini bilmayman ismini, akalariga nisbatan qonuniy chora ko'rishlaringizni iltimos bilan so'rayman. Boya mana yerga mahalla raisi turibdi, o'sha Davronov Abror profilaktika inspektori. Aka, bizlarni tinchligimizni ta'minlab bering deb profilaktika inspektoriga ham aytayman. Naborot ular tarafiga o'tib chetga kulib qarab o'tiribdi. Hech qanaqa natija yo'q, boshqa yo'q. Kulib qarab o'tiribdi. Muhtaram prezident, faqatgina sizdan iltimos, bizlar tinchligimizni, bizlar ham O'zbekiston fuqarosimiz. Mamat Feliks emasmi? Iltimos, bizlarga ijobiy amaliy yordam bering. Bizlar ham O'zbekistonga tinchgina yashashimizga haqlimiz. Mana kambag'almiz to'g'ri, lekin yashashga haqlimiz. Iltimos, muhtaram prezidentimiz, otamdan sizni yaxshi ko'raman, iltimos bizlarga yordam qiling. Xudo umringizga, rizqingizga baraka bersin. Azizlar, qolgan prezidentimiz komandasi Tanzila Norboyeva opajon, onajonimni yaxshi ko'raman sizni, Saida opamiz, iltimos sizlardan, iltimos menga yordam beringlar. Sizlardan iltimosim shu. Rahmat.